kimyoviy bog'lanish 33 test qaysi moddalar qatorida elektron zichlik azot atomi tomonga siljigan elektron zichlik azot atomi tomonga siljishi uchun azotning elektro manfiyligi eng bog'lanish hosil qilgan elementda katta bo'lishi kerak masalan aytaylik azot vodorod bilan bog'lanish hosil qilgan bo'lsin bu yerda azotning elektr manfiyligi vodoroddan katta bo'lganligi uchun mana bu elektron zichlik azot tomonga siljiydi agar azot ftor bilan bog'lanish hosil qilsa ftorni elektr manfiyligi azotdan katta bo'lganligi uchun bu elektron zichlik ftorga siljiydi azotga emas o'sha uchun azotni elektr manfiyligi katta bo'lish kerak bog'lanish hosil qilgan elementdan ko'ra masalan a variantda kislorod va azot birikmasida kislorod tomonga siljiydi o'sha uchun a variant xato bo'ladi ya'ni kislorodning elektr manfiyligi azotdan ko'ra katta lekin a variant ikkinchi birikmasi ammiakda azot tomonga siljiydi lekin baribir a variantda bitta xato variant bor ya'ni bu azot bir oksidi mana bu oksidda demak kislorod tomonga siljiydi azot tomonga emas s variantga qaraydigan bo'lsak alyuminiy nitrit alyuminiy elektr manfiig azotdan kichkina va elektron zichlik azot tomonga siljiydi ammiakda ham xuddi shunday s variant to'g'ri b variantda kislorodli birikmasi berilgan azotni bu ham o'sha a variantdagidek xuddi kislorod tomonga siljiydi d variantda ham xuddi shunday kislorodli b bryk... kislorodli birikmas berilganlarni demak olmasligimiz kerak chunki bularda azot tomonga emas kislorod tomonga siljiydi elektron izichilik kislorodni elektr manfiyligi azotdan katta bo'lganligi uchun bu yerda s javob to'g'ri bo'ladi